Mana bir M7 variantimiz, ahamiyat berib qo'yasiz. Включатель lar такой yonib turadi. Ya'ni buni propanda tekshiryapmiz va konditsioner qo'shilgan holatida. Endi buni buyog'i yozdi kuni konditsionersiz yurib bo'lmaydi. Shuning uchun konditsionerni tekshirishlaringni tavsiya qilib qolamiz. O'zimizga kelsangiz, установка qilgan vaqti hammasini досконально ko'rsatib beramiz. Birinchi o'rinda bo'ldi, ukam, ishim ma'qul keldi deganingizdan keyin установка ngizni ювелирный holatda shoshmasdan chiroyli qilib, haydab o'zim tekshirib, tagidan герметика qilib, zavod holatda qilib beramiz. Aka, герметика lardan qilib berdikmi, aka? Ha, qilib berildi. Как положено bo'ldimi? Ha, rahmat. Qo'linglar dard ko'rmasin, чётко. Xo'p, kelish tavsiya berasizmi axir? Man o'zi keldingiz, ko'rdingiz ishimizni. Bor narsani haqiqatdan aytaverim, bitta obunachilarda ko'pi. Bor, xudo xohlasa yaxshi, zo'r. Endi bu hafta yana kelamiz inshaalloh. Yana Ikkinchi mashinani ham. Ikkinchi mashinani olib kelamiz, aka. Bo'ldi. Akalar, ahamiyat berib qo'yasizlar, xudo xohlasa yana bir haftadan keyin mana shu akani o'zi bilan ham bitta video olishga harakat qilamiz vaqtimizga qarab. Sirdaryo Metangaz ishonchli, sifatli xizmat propan va metan masalasi bo'yicha bilasiz, narx bo'yicha ham номер 1. Tanlovda adashmaymiz.